7 metrga 3 metr joyga qilingan oshxona mebel haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli mebel ishqibozlari! Zerif Mebel jamoamiz bilan yana bir fayzli xonadonga mebellarni qilib berganmiz. Texnikalarimiz Hoffman, furniturlarimiz полный Sammet ishlatilgan. Bu tomonda Ariston, atrofi o'ralgan, yonida холодильник, холодильник dan keyin ozgina joy va мойка. Мойка miz smart мойка, yetti xil funksiyada yuvadi, tillo свет va tepalari Aventus mexanizmli, ichlarida сушилка lari bor, турецкий bular ham, va kargo. Ikkita yonida ramka, ramkalarimizni oynalari qora, pult освещение, pultda o'chirib yonadigan qilganmiz, вытяжка, gaz plita va tortmamiz. Tortmalarimiz tandem mexanizmli, подложка ichida va kirmoshina. Kirmoshinamizni ustlari ham барный mexanizm. Chekkasida посудомойка o'rnatganmiz. Посудомойка miz ham o'rnatma. Bu tomonda penal, духовка, микроволновка o'rnatilgan. Bular standart bo'yicha va bu tomoni 3 metr shpanerga o'xshagan qilingan, qalinligi 70 santimetrli. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Zerif Mebel jamoasiga murojaat qilishlaring mumkin.